Seviyorsa onun eline verecek bir şey bulurum. Assalomu alaykum rais buva. Dehqon buva. Bizdan nima xizmat? Shu sizlardan xizmat, shu 1 gektarga yer olgan mana shu yerga suv chiqarish kerak, ozgina mablag' kerak bolam. Hozir hal qilamiz. Mana shu pul yetadimi? Ancha pul yetadiganga o'xshaydi. Kurs necha dollar? 150. Ha, yetadiganga o'xshaydi bo'lmasa. Yetsa mana oling.